Assalomu alaykum, Chorvador YouTube kanalining hurmatli obunachilari, do'stlar, bugun sizlar bilan navbatdagi sotuvga semiz buqalarimizni ko'rib o'tamiz. Do'stlar, sizlardan bir iltimos, kanalimizga rivoj uchun bir dona like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xudo xolasa sizlarga foydali bo'lgan video qilishga harakat qilamiz. Bu navbatdagi mollarni ko'rishlar mumkin. Jonivorlar mana Angus, Simmental hamda shu Ablikol gibrid poroda buqalar. Mana buqalar ancha katta, yaxshi holatda, yaxshi semirgan jonivorlar. Mana holatlari ham ancha yog'siz mana. Dung'azlarning yo'llarimi, chotlan orlari ham unaqa joy yog'ib to'lib ketmagan, yaxshi holatda. Xudo xolasa qonunlari ham joy unaqa katta emas. Xudo xolasa pressenni ham yaxshi beradi jonivorlar. Bu mollarimiz katta Anguslar shu 700 kg, 750 kg shunaqa atrofida, bu Simmentalimiz shu 500 kg shunaqa atrofida ekan, tri vaznlari. Endi bu mollarni tri vazniga Anguslarni 70 mingdan, Simmental hamda bu Ablikol parodalarni 58 mingdan shu triga tortib beramiz deb shular deb narx aytishyapti ekan. Xudo xolasa shu nomerlar aloqa chiqib, bemalol aka bilan kelishib olaverasizlar. Xudo xolasa biroz xayrni ham qilib kelishsa beradi inshaalloh. Bemalol gaplashaverasizlar. Bu mollarni Anguslarni sentyabrda olgan ekan, shu Azefid degan yemda baqib kelyapti ekan. Mollar ancha yaxshi holatda, yelkalari ham to'lib, ancha kuchli buqalar. Xudo xolasa foizni ham yaxshi beradi jonivorlar. O'zi Angus mollar o'zi har doim o'zi kiloga ham yaxshi keladi. Foizni ham, pressenni ham yaxshi beradi. Xudo xolasa shu nomlar aloqa chiqarasizlar, akamiz kelishtirib chiroyli qilib beradi akalar.